Biz boshladik. Ya xush kelibsiz. Assalomu alaykum Buxoro. Mening yurtimning har bir shahri o'zgacha, har biri betakror va bugun boqiy Buxoroda sizni qarshi olayotganimizdan xursandmiz. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, aziz do'stlar. Qalbi qaynoq, o'zi quvnoq festivalimiz ishtirokchilariga salomlar. Bugun biz bu yerga Mening yurtim telekanali hayotidagi alohida voqea 10 yilligini nishonlash uchun yig'ildik. Ushbu oqshom erishilgan muvaffaqiyatlar birinchi kundanoq kanalimiz tarixini yaratib kelayotgan insonlarning mehnati va fidoiyligi haqidagi xotiralar bilan to'ldiriladi. Bugun hamkorimiz Coca-Cola kompaniyasi bilan birgalikda siz uchun maxsus kecha hozirlaganmiz. Va biz sizning ovozingizni eshitmoqchimiz. Buxoro bormisiz? Mana shu energetikani biz, siz va mega yulduzlar mana shu sahnada My Five va Coca-Cola hamkorligidagi ushbu ajoyib festivalning oxirgi soniyalarigacha faqatgina yuksaltiramiz deganlar ovozingiz. Eslatib o'tamiz, tadbir davomida foto va video suratga olish ishlari olib borishga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Turli hududlarda foto zonalar bor. Kameralar sizni tasvirga va foto suratlarga tushiryapti. Bu degani ertaga bular ijtimoiy tarmoqlarda, efirlarda va turli nashrlarda chiqadi deganim. Festivaldagi ishtirokingiz ushbu nashrlarda sizning suratingiz yoki videoingiz e'lon qilishga qarshi emasligingizdan dalolat beradi. Bayramni chiroyli kayfiyatda birgalikda davom ettiramiz. Coca-Cola kompaniyasi va Mening yurtim telekanali bugun sizga unutilmas onlarni taqdim etadi. Biz kayfiyatingizni a'lo bo'lishini kafolatlaymiz, chunki eng yorqin yulduzlar faqat sizlar uchun kuylaydi bugun. Qolaversa, My Five va Coca-Cola tomonidan sizga atalgan maxsus sovg'alarimiz ham bor. Bugun 23:00 gacha siz bilan nafaqat yulduzli gala konsert ishtirokchisiga aylanamiz, balki interaktiv o'yinlarda qatnashib, mana shu yerda o'nlab sovg'alarimizni egalariga ulashamiz. My Five va Coca-Cola'dan sovg'alar aynan sizniki bo'lishi mumkin. Demak, biz boshladik! Marhamat! Mo'jiza raqs ansambli gap bo'lishi mumkin emas, san endi o'yin kurgini boshlaymiz. Bugun biz ham sizning orangizda bo'lamiz. Maza qilib raqsga tushamiz. Mening yurtim telekanalining 10 yillik yubileyini birgalikda nishonlaymiz. Coca-Cola turli hududlarda siz uchun allaqachon festival doirasidagi loyihalariga ham parallel ravishda start bergan. Demak, festivalimizning musiqiy onlariga o'tsak ham bo'ladi. Sahnaga esa xalqaro musiqiy tanlov g'olibi, Buxoro farzandi, ajoyib ovoz sohibi Ilhomjon Po'latovni taklif etamiz. Marhamat. Zorum kelo, toza ruh zorum kelo, guli gul zorum kelo, toza ruh zorum kelo, chashmi mastona mane, dili dil dorum kelo, chashmi mastona mane, dili dil dorum kelo, uchalabing shaydosman, sarvi qading adosman, kulib kulib nozda shirin, erkalashinga dosman, kulib kulib nozda shirin, erkalashinga dosman. Na bo'lg'ay, ko'nglim o't yoqib ketdi.
ketsang na bulg'ay sen shamu man parvona nigorim oshyoningga olib ketsang na bulg'ay sen shamu man parvona nigormay oshyoningga olib ketsang na bulg'ay hey gul gul zorum kelo toza ruh zorum kelo gul gul zorum kelo toza ruh zorum kelo چشمی مستان منه دل دل دارم کلاو اوچه لبین شاید آسمن سرو قدین اد آسمن کلوب کلوب نازداشرن ارکه لشینگ اد آسمن کلوب کلوب نازداشرن ارکه لشینگ اد آسمن Erkalashinga dalsuman kulib kulib nozlashirin erkalashinga dalsuman Assalomu alaykum Buxoro Kayfiyat tushdi Потрясающе браво мы продолжаем друзья всем хорошего настроения Ey yor amone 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 لبی تو خندان گردد یاره قند و عسل و نبات ارزان گردد یاره هر یک قدم های تو آید به زمین سنگا حمل و دور و مرجان گردد یاره سنگا حمل و دور و مرجان گردد یاره ای یار امانه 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 رنگی روحت یاد آید من گل چینم ورق ورق باره کنم یادی تو کنم دلم بفر یاد آید یادی تو کنم دلم بفر یاد آید ای یار امانه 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 ستمگر سر میدی همد نمیدی هر سر دامانی تو ای بودی ستمگر سر میدی همد نمیدی هر سر ای غنچه دهن لبی تو شکر دندانی تو همچو دور و گوهر ای آرز تو حریر از دود ای زلف سیاه تو منور ای آرز تو حریر از دود ای زلف سیاه تو منور دامانی تو ای بودی ستمگر سر میدی همد نمیدی هر سر دامانی تو ای بودی ستمگر سر میدی همد نمیدی هر سر قدرت
قد بکرش مریخت خونم نیچگانت برم کشید خنجر چشمت بکرش مریخت خونم نیچگانت برم کشید خنجر دامانی تو ای بوتی ستمگر سر میدی همد نمیدی هر سر دامانی تو ای بوتی ستمگر سر میری همد نمیدی هر سر سر میری همد نمیدی هر سر رحمت الهام جان بولادم رحمت الف به بایرام بولاد کو بلاس مو اوشان اسلو وردم حاضر بزا ده شنو خیالات چرده ده ماستر کلاس بول یابتی بوگون فستیوالمیز حقیقتن هم موسیقی تنتنسیگه ایلن یابتی کوکاکولا و مای فایف مانا شو یرگه یغیلگان بوخارالیک دوستلارمیز و بوخارا مهمانلارنی خورسند ایتیشده دوام ایتادی هالی اولدینده میگا یولدوزلر سیز اوچون مخصوص رپرتوارنی حاضرلاب قویشگان جملدن استرادامیز خوانندلاری دلنازا حکیم و جنبول محمدف اولوغبیگ یولچیف خلا برسه خمد شخریار و شخروخان سیزلر اوچون کویلیده بگون حقیقی بایرام کنده برشنو بگون باز کورساته برامز خاضر ایسه منشون سخنگه یه نبر بخارا قزنه تکریب اتماخشیمز ریسپوبریکمز و کوپلاب خلقرا تنلاولردین لاوریته ماخی چهره سلیم و خرشالین سال
سال میگیم دریغ است بار سال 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 این چند سال این سال بار سال پیرام سال هر سال میگیم دریغ است بار سال وقت شهر سالی مورا گابل شکم از رحمت دوام ایتمز فیستیوال سیزگی یاق یپتیمن خوش شونده کچیک ایلانلارمز بار بگون بز بو یرگی اجای موسیقی و یاقن هیس تیغولر دورسته اونوتلماز وقت اوتکزش اچون یقلدیک سیزنه کوکاکولا کمپانیاسه و مای فایف تماماندن تقدیم ایتلگن اشبو اجایب تدبرده کوروب ترگنمزدن یعنی بر بار بغایت خورسامز Coca-Cola kompaniyasi har doim ijodkorlarni qo'llab-quvvatlab ularning salohiyatini ro'yobga chiqarishga va bizni o'z iste'dodlari bilan ilhomlantirishga yordam beradi. Shu bilan birgalikda so'rab qolamiz, har bitta ijodkorimizni, san'atkorimizni ilhomlantirishga siz tomonidan ham yordam bo'lishi kerak. Qani, guldiroz qarsaklar bilan. Zor, zor. Hozir taklif etiladigan ijodkorimiz Çıxışlardan aldın, rejissiyonlarımızdan iltimos qilamiz, barcha chiroqlarimizni maksimal darajada pasaytiramiz va sizlardan ham iltimosimiz bor. Hamma smartfon, iPhone'larni qo'lga olib, fonarlarni, chiroqlarni yoqamiz. Hamma, chunki bu ijodkor sizning mana shu energetikangiz bilan hamohang sahnada maxsus repertuarni taqdim etadi. Aynan siz uchun mana shu sahnada qo'shiq kuylash maqsadida qarshi oling. E'tiboringiz markazda Shahriyor! Kani! Seni gördüm, men seni gördüm Nima bo'ldi, menga nima bo'ldi Tonokumlar, menga tonokumlar Sozlarni bilsanglar men bilan birgalikda yoshlikni eslaymiz. Ha, seni ko'rdim, men seni ko'rdim. Bir bor ko'rdim, seni sevib qoldim. Nima bo'ldi, menga nima bo'ldi? Seni ko'zlaring meni rom qildi. Tunukum bir, menga tunukum bir. O'sha kundan beri tunukum bir. Alam qiynar, yuragimni tirnar. Yetolmasman, dilim shundan kuyar. Aytkim kelar, aytkim kelar. Bor dardimni aytkim kelar, aytkim kelar, aytkim kelar. Yuragimni ochkim kelar, aytkim kelar, aytkim kelar. Bor dardimni aytkim kelar, aytkim kelar, aytkim kelar. Yuragimni ochkim kelar. Ha Buxorojon! Festival haqida fikrim juda ham ijobiy. Kayfiyat Buxoro ahli, Buxoro xalqida a'lo darajada. Va shu bilan birgalikda meni ham kayfiyatim a'lo, chunki o'zimning ona yurtimda shunaqa ajoyib festival bo'layotganidan juda ham xursandman. Fursatdan foydalanib Coca-Cola kompaniyasiga o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman. Hammaga omad yor bo'lsin. Yurtimiz yashnab gullayversin. Mening yurtim kanaliga omad tilayman, baxt saodat tilayman. Muborak bo'lsin. Kerak emas, menga kerak emas Sendan boshqa hech kim kerak emas Seni menday, seni hech kim menday Sevolmaydi, sen orzu qilganday Aytkim kelar, aytkim kelar Bor dardimni aytkim kelar Aytkim kelar, aytkim kelar Yuragimni ochkim kelar Go'zalim, masalim, nozigim mani jonim Osorim, xumorim, xayolim mani jonim Молодцы. Гусаром самана, асаром самана, осором самана, хумором самана, гусаром самана, асаром самана, осором самана, хумором самана. Сена кордом, мен сена кордом. Gozalam, masalam, nozigim mani jonim, osorim, xumorim, xayolim
من آزارم زمن خمارم زمن گذرم زمن قسلم زمن آزارم زمن خمارم زمن سینه کردم من سینه کردم رک رکتون نه چلوارم اقانم Money, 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 cani, cani, cani. Ey birodar, gördün ne kadar? Uzaktayım, masyonin de kadar. Xatır bu dostlar, xatır bu düşmanlar. Ular sen bolan pul deyip yaplaşlar. Belki hemen arsa, bol bola olcanmaz. Ligah çap olmasa, hiç kim hemen olmaz. Orzu havas kop. Yaşat yaşı, yaşı yaşat, utanam yaşı. Yaşı yaşat, gönüm hak gerek. Yaşı gine pul gerek. Numa gerek. Numa numa gerek. Aql gerek. Xamana içida gerda bu bor hayot bu haqiqat sana harakat oluqdan barakat oluqdan barakat qani birgalikda kel mana topar kel mana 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 chotakim jakel kel mana topar kel mana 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 chotakim jakel kel kel mana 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 kel kel mana Toho John, Amma John, Aka Uka John, Hamesh Nazmi, Bachekoy Aziz, Kola John. Хамиша элегар, то сеньор петекрор Каминею кемтору, но снова шахриор Кара хама шадон, хама бахтиор Шахтан, яньги хита патайор Уялыш, йо-йо, уялыш, йо Уялыш, йо-йо, уялыш, йо Бухора джор, энг зор кешаге Хуш келіп сілеу А Уно Dos, tres, cuatro, DJ, animate, let's go. Geçem oradan, geçip olmazdan Cey kurtarken, git osmanı pastan Uşa bola, odi bola Ama yürekten, joyla organ Renginem söz, biti yürek cevapsız Malika, onun zatı oli kız Cüda güzel, uşa asal Saroyi hava toz gel Ne Yuragimda, meni yuragimda Ismi yuragimda, meni yuragimda Sevişkeller bozu yoma yonda Yonuma yonda, yonuma yonda Bukhara Gapnes, gapnes, gap bo'lishi mumkin emas. Qani Buxoro jon endi qo'llarini bitta ko'taraylik, bir-birimizni ko'rish uchun. Qani? Vo, vo! Mana, mana, endi ko'ryapman sizlarni. Gap bo'lishi mumkin emas. Qama tayyormi? Ah, men bilan birgalikda. Ah, O'zbekiston. O'zbekiston. Ай, Мурам, да джона кома, на! Помощь, ярдама! Молодцы, молодцы! Эй, сорцелер! Пану бы вас сам, Асгина, а! Эй, он дачой, ребята! Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Don't worry, your-your-cha Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha Menin yurtum Dünyada en zor yurt En zor yurt Kanıfımda Yatadan beş, yatadan bas Nozalini bayda bugün raps Я подам пеш, я подам бас, но за ними мой да, бутун рапс, бутун рапс. Я подам пеш, я подам бас, но за ними мой да, бутун рапс, бутун рапс. Бам! Во, кайфетный ряхшма! Точно мы! Хамашердама!
Че ни бачи, слышь, е дама? Манам ши е ли? Як ту се? И би Дилан Базан, бобо. И би Джонан Базан, бобо. И би Ларзан, Ларзан, бобо. И би Чимон, Чимон, бобо. И би Шакур, Шкур, бобо. И би Ликир, Ликир, бобо. Ей, бобо! Ай! Йо, ти че ни бачи, хаме, хаме, ле! Bukharacan, rahmat, kottakon sizlarga. Borilarga shukr, ko'staymasin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilayman. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, xo'pmi? Sizlarni juda ham sog'inaman, Bukhara. DJ Nimat. Rahmat ikam. Ma'qulmi? Davom etamizmi? Kichik e'lonimiz bor. Sariq qopqoqli shishalarda Coca-Cola, Fanta va Sprite sotib oling. Qopqoq ostidagi kodlarni Telegram botimizda ro'yxatdan o'tkazing va ajoyib sovg'alarni yutib oling. Vivo smartfonlari, futbolkalar va tekstlantiruvchi ichimliklarning butun bloklari, bularning barchasi siz uchun. Bu yoz sizda Coca-Cola'dan juda ko'p sovg'alarni yutib olish imkoniyati bor. Uni qo'ldan boy bermang. Hozirgi kunda internet tarmoqlari bilamiz juda ham rivojlangan. Barchamiz auditoriyamiz hozirgi kunda internetda mavjud. O'yin o'tkazishga nima deysiz? Jon deyman, chunki sovg'alarimiz ko'p va ularni sizga berishimiz kerak. Tayyormisiz? Diqqat qiling, birinchi o'yinimizni shartini men sizga aytaman. Buning uchun biz sizga master class o'tib beramiz. Qanday selfiega olish, qanday qatnashishni. Faqat yaxshilab bizni eshiting. Telefoningizni olasiz, video stories qilasiz Instagramda. Xuddi biz kabi. Keling, men siz bu tomoningizga o'tib olay. Hozir biz siz tomoningizga qaratgandan keyin bor ovozingiz bilan baqirasiz. Xo'pmi? Mening yurtim 10 yoshda. My 5 telekanali 10 yoshda Coca-Cola bilan biz katta festival boshlaganmiz. Hozir Buxorodamiz. Buxoro! Ana endi asosiy joyga keldik. Siz videoni juda ham kreativ, zo'r qilib o'zingizning shaxsiy Instagram sahifangizga joylab My5TV Instagram sahifasini belgilashingiz va Coca-Cola Uzbekistan sahifasini ham belgilashingiz kerak bo'ladi. Rejissyorlarimiz hozir monitorda ushbu sahifalarni ko'rsatishyapti. Demak, yana bir bor aytaman. Instagramga kreativ video olasiz, My5TV'ni va Coca-Cola Uzbekistan'ni belgilaysiz. Biz roparosa 15 daqiqadan keyin mana shu yerda eng zo'r videolarni saralaymiz va ularning 3 nafariga shu yerning o'zida maxsus sovg'alarni My5dan va Coca-Cola'dan taqdim etamiz. Tushunarlimi? Sizlardan kutib qolamiz. Barchangiz g'olib bo'lishingizni xohlagan bo'lardik. Imkon qadar tezroq harakat qiling, chunki joylarimiz chegaralangan ekan. Atiga 3 nafar g'olib bo'ladi. Qani, start berdik. Endi esa menga Marjona bilasizmi? Buxoroni havosi yoqadi. Va hozir Buxoroda Mayin esar shabboda Ulug'bek Yo'lchiyev kuylaydi, marhamat. Assalomu alaykum Buxoro.
Ana Mariana está. Oh, tá. Oh, tá. Kanı gittik. Koşuklarımız bir yada yaptın. Ağır dinlerle bantırı bulur koy telefonu. Rahmet! Bayramlar mübarek! Ey! Ulug'bek Yo'lchiyev olqishlab qo'yamiz. Va eng hayajonli onlarga yetib keldik.
Parvez akani qanaqa chaqiramiz, bilasizmi? Oldi qor, bo deb chaqirishardi-ku. Xuddi shunaqa Parvez, Parvez deymiz deb tursam, sizlarga atalgan sovg'alar bilan qorbobo to'lib toshib keladi-ku, shunaqa bo'lib to'lib toshib kelyaptilar. Xo'p, sovg'alarimiz juda ham ko'p. Va mana shu sovg'alarimizni sizga shartlarimizni to'g'ri bajargan insonlarga beramiz. Huquq tartibot organlari vakillaridan iltimosimiz bor. Men e'lon qiladigan g'oliblarimizni 3 nafarini bizning sahnaga chiqishlariga ko'mak berishingizni. Demak, selfie aksiyasida 9 daqiqa oldin Behruz B T R kim? Bormi? Faqat so'rab qolgan bo'lardik. Instagram. Kelgandan keyin isbotlab berishingiz ham kerak. Ha, Instagram profilingizni ochib kelinglar. Bormi Behruz B? Mana harfma harf aytaman. B E K H R U Z B E.TR. Bormi? Bo'pti, keyingisi. Komilova 02. Uzoqroqda turgan bo'lsanglar ham imkon topib, iloji boricha sahnaga yaqinlashinglar, iltimos. Komilova ovoz bering, bor bo'lsangiz. Keling unda siz kutamiz, chopib keling. Iltimos qilgan bo'lardik. Olqishlab qo'yamiz Komilovani. Nasrlar zo'r, Buxoro zo'r kutib oldi. My Five 10 yilligi. 100 yilligingizni nishonlanglar, xudo xolasa. Zo'r bo'lsin, omad. Coca-Cola'ga ham omad. Mazza qildim birosta odamlar bilan, Buxoro xalqi bilan. Hatto mazza qildim. Rahmat. Shahabar profil egasi. Keling, marhamat, aylanib kelsangiz, sahnaning orqa tomoniga kirish bor. Mana bunaqasi aylanib kelish kerak. Mundoq. To'g'ridan uchib kela olmaysiz. Hali parvoz qobiliyati bizda yo'q, shuning uchun mundoq aylanib kelamiz. Keling, mana shu nomlari zikr etilgan insonlar sahnaga kelgunga qadar biz ayni paytda festivalimizning biz tomonimizdan o'ng tomonga qaratilgan hududiga My Five pavilyoniga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Rejissyorlarimiz hozir jonli translyatsiyani amalga oshirishadi va monitorda hamkasbimiz allaqachon ko'rinish beryaptilar. Muzaffar aka Nuriddinov. Muzaffar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Buxoro. Oho, kimlarni to'pladingiz? Tanishtiring marhamat. Bilasizmi, biz juda ham ko'pchilikmiz. Bugungi mana shunday shouda, go'zal konsert dasturida bir narsa o'ylab topdim. Ya'ni shundayki, hamma tomoshabinlar efirga chiqishga intiladi. Bizni meni yurtim telekanalini tomosha qilayotgan juda ko'p muxlislarimizdan birlari, mana qarangki, ro'paramda turishibdi uchchiluvlari. Ana o'shalar barchamizni hamisha kuzatib kelishgan, juda ko'p ko'rsatuvlarimizni, lavhalarimizni ko'rishgan. Shunday ekan, hozir biz bitta chiroyli bir kasting o'tkazmoqchimiz. Ya'ni kasting o'tkazishdan oldin bulardan bir so'ramoqchiman. Meni yurtim telekanali qanday, sizlarga ma'qulmi, yoqadimi yoki yo'qmi? Yoqadi, bizga ma'qul. Zo'r gap bo'lishi mumkin. Juda ham ajoyib kanal. O'zi albatta boya suhbatlashganimizni aytdinglar, hamma ko'rsatuvlarni mazza qilib tomosha qilamiz degandinglar. Haqiqatan o'zi tabassumingizdan ko'rinib turibdi. O'zingizni tanishtiring. Ismim Bahrom. Shahnoza. Oy Jamol. Misol deylik, azizlar, diqqatingizni albatta bizga qaratasizlar. Misol deymiz, meni yurtim telekanalini xodimiga aylandinglar. Nima qilgan bo'lardinglar va qaysi yo'nalishni tanlagan bo'lardinglar? Qani? Men xet parad ko'rsatuvini olib borgan bo'lardim. Men boshlovchilik qilmoqchi edim. Jurnalistlik qilmoqchi edim. O, juda ham so'p, bitta qarshigilar bo'lsin. Nasib qilsin. Lekin keling, hozir kasting o'tkazamiz, sizlarni bir sinab ko'ramiz. Lekin uchchiluvlardan men bildim, ana o'sha ko'rsatuv loyiha boshlovchisi, to'g'rimi, suxandon bo'lish orzusidasizlar. Hozir qo'limda mana shunday bir so'zlar yozilgan ssenariydan ozgina parcha olib kelganman. Ya'ni bu boshlovchining so'zlari. Qani kim chiroyli qilib mana shu kameraga qarab suxandonlikni his qilib e'lon qilarkin, o'qib berarkin. Mayli, o'qib beringlar, o'qib beringlar. Qanday qilib chiroyli bir sahna nutqingizni tekshirmoqchimiz. Agar kim yaxshi chiroyli qilib ana o'sha so'zlarni dona-dona qilib aytib bersa, meni yurtim telekanalining sovg'asi hamda Coca-Cola kompaniyasining ham sovg'asi sizlarga tortiq etiladi. Qani diqqat qilinglar, kim birinchi boshlaydi? Siz.
Assalomu alaykum, qalbi qaynoq, o'zi quvnoq festivalimiz ishtirokchilari. Salomlar. Bugun biz bu yerda Mening yurtim telekanali hayotidan alohida 10 yilligini nishonlash uchun yig'ildik. Ushbu oqshom erishilgan muvaffaqiyatlar birinchi kundanoq kanalimiz tarixini yaratib kelayotgan insonlarning mehnati va fidoiyligi haqida xotiralar bilan to'ldiramiz. Qarsela bo'lsin. Assalomu alaykum avvalambor. Bugun biz bu yerga ajoyib musiqa va yorqin his-tuyg'ular davrasida unutilmas vaqt o'tkazish uchun yig'ildik. Coca-Cola kompaniyasi va MyFi kanali tomonidan siz uchun taqdim etilgan ushbu ajoyib taqdimot kutib olishdan shodmiz. Gap yo'q, qarsagina bo'lsa yana. Mening yurtim telekanali ijtimoiy tarmoqlarda ham o'z muxlislari va kuzatuvchilarga ega. 2023-24 yil davomidagi ko'rsatkichlarni solishtiradigan bo'lsak, bir yil davomida YouTube kanaliga 549 ming obunachi qo'shilgan hamda ko'rishlar soni 243 millionga yetgan. Qarsela bo'lsa yana bir bor ataba. Xo'p, endi azizlar, hozir ishtirokchilarimizni qarsaklar bilan bir sinab ko'ramiz. Qaysi birlari g'olib ekan bugun? Shularga sovg'a salom taqdim etiladi. Qani, birinchi qatnashimiz ismingiz? Oyjamol. Oyjamolxonga qarsaklar. Ikkinchi ishtirokchimiz? Shahdozaga. Shahdozaga qarsaklar. Uchinchi ishtirokchimiz? Bahrom. Bahromjonga. O'z-o'zidan sezildi hozir. Uchchil o'ylam, juda ham chiroyli a'lo darajada bajardinglar. Kelinglar, uchchil o'ylarga chiroyli sovg'a Coca-Cola kompaniyasi nomidan mana shu sovg'alar beriladi. Salqin ichimlik oling. Oling, bemalol. Endi sovg'alarga navbat. Sovg'alarda bitta-bitta qani marhamat qabul qilasiz. Qabul qilasiz. Endi hozir qarsakdan shuni bildikki, o'rtada turgan Shahnozaxon haqiqiy suxandonlik bilan g'olib bo'ldilar. Qarsaklar bo'lsin. Mening yurtim telekanal nomidan mana shu sovg'a bularga tortiq etiladi. Tashakkur, rahmat barchalarga. Hamisha Mening yurtim telekanalda mana shunaqa jovlon urib, tomoshabinga aylanib qolaveringlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Tashakkur. Rahmat Muzaffar aka. Gap bo'lishi mumkin emas. G'oliblarimizni ham taqdirlaymiz va bizni selfie video loyihamiz g'oliblari ham tayyor. Olqishlaringiz bilan ularni taklif etamiz. Marhamat, keling. Olqishlab turamiz. Qo'llab-quvvatlab turamiz g'oliblarimizni. Xo'p, tanishamiz. Ismingiz? Ochilov Behruzbek. Marhamat, tekshirib olamiz. To'ppa to'g'ri. Xo'p, siz ismingiz? Munisa. Marhamat, Muzizaxon, to'ppa to'g'ri. Coca-Cola O'zbekiston to'g'ri belgilangan. MyFi TV to'ppa to'g'ri. Yashang. Sizniki ham tekshiramiz, tanishamiz. Shahzod. Yashang. To'ppa to'g'ri. G'oliblarimizga sovg'alarimizni ulashamiz. Siz olqishlab turishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Mening yurtim telekanaldan mana shu sovg'alar siz aziz g'oliblarimizga. Marhamat. Ketma-ket olqishlasanglar, men tezda ulashib qo'yaman. Marhamat. Nima bo'ldi? Hali endigina tadbirimiz boshlanganda charchab qoldingizmi? Buxorolilar bunaqa tez charchamaydi deyilgandi-ku. Bizga umuman kayfiyatingizlar tushgandek ko'rinmoqda. Hali qolgan san'atkorlarimizni qo'llab-quvvatlash bor. Shunaqa sal bizga ham ruh berib turinglar bunda. Hali bu hammasi emas. Marjona to'g'ri ta'kidladi. Oldinda sovg'alarimiz juda ham ko'p, xususan mana shu sovg'alardan Coca-Cola'dan g'oliblarimizga ulashamiz. Marhamat. Undan tashqari bizda MyFi va Coca-Cola'dan siz uchun atalgan 5 tadan sovg'alar to'plami va 10 lab estalik sovg'alari bor. Keling, ushbu sovg'alar haqida hozir davom etmay turamiz, lekin oldinda sizlarni juda ham qiziqarli konsert dasturi kutib turibdi. Bo'shashmaymiz. G'oliblarimizga minnatdorlik izhor etamiz. Katta rahmat. Doim faol bo'ling. MyFi telekanalini kuzatishda davom eting va hayotingizni Coca-Cola bilan shirin damlarga aylantiring. Olqishlab qo'yamiz. Rahmat tashrifingiz uchun va
g'olib bo'lishga harakat qilganingiz uchun men hozir sizni shu yerda qoldirib o'zim pastga tomoshabinlarimiz oldiga boraman va ulardan jonli ijroda xirgoyilar qilishlarini so'rayman. Albatta eng zo'r kuylaganlarga My Five va Coca-Cola sovg'alari bor. Men tepada turib qo'llab-quvvatlab turamanmi shunda? Siz e'tiborguningizcha men savol-javob qilib turaman. Xo'p. My Five kanalida sevib ko'rayotgan serialingiz ketma-ketligi. Men e'lon qilib turaman. Faqat baland ovozda Shahriyor ashulalariga qo'shilib aytganingizda qoyil ovozingiz bor ekan mana. Qaysi serialdan boshlaymiz? Yoki ovoz yig'amizmi? Xo'p. Qodirxon serialini tomoshabinlari. Xojar serialini sevuvchilar. Men mana shu joyini videoga olishim kerak edi-da o'zi. Olishyapti, olishyapti. 12 ta kamera tasvirga olyapti. Hozir to'xtab turing. Boshqatdan ham ko'ringiz to'lmayapti sizni. Qodirxon serialini sevuvchilar. Xojar serialini sevib tomosha qilayotganlar. Gap yo'q, gap yo'q. Marjon, rahmat va jonli ijro kuylovchilarni biz bellashuvga chorlaymiz. Aynan shu savol javobimizni mana shu dasturimiz oxirida yana davom ettiramiz. Kulisasiz? Zo'r qilib kulisizmi? Agar yutqizib qo'ysangiz yig'lamaysizmi? Xo'p, tanishamiz. Ismingiz? Muhayyo. Qaysi qo'shiqni kuylamoqchisiz, Muhayyo? Manda saharlar bedor. O, Dilnoz ijrosidagi saharlar bedor. Tayyormisiz? 3 2 1. Ketdik. Oqshomu tunlar charchadim bedor oy yuzi bahor sansanu tunlar bir sana oylab dunyoni tashlab qo'ydi ma bedor Muhayyo gap bo'lishi mumkin emas olqishlab qo'yamiz Muhayyo birinchi ishtirokchimiz Xo'p keling tanishamiz Shahnoza Shahnoza Shahrinoza, qaysi qo'shiqni aytasiz? Daydi, daydi. Siz ham Dilnoz qo'shiqni aytasizmi? Xo'p, eshitamiz. O mani daydi, daydi yorim, xayolida nimalardir borim. Sen ham layli, layli yorim. O mani yorim, mani mani yorim. Rahmat, rahmat. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana endi o'g'il bolalar ham bormi? Bo'lmi? Keling, mana shu kepka bilan gaplashaylikchi. Yaqinroq, yaqinroq keling. Ismingiz? Azbek. Azbek, siz ham Dilnoz qo'shiqni aytasizmi? Do'stomber Ergashev. Tinglaymiz, marhamat, ketdik. Kechagina oqshomlari oy tilim nur sochar edi g'unchalarga nomin aytsam qizil yuzin ochar edi Yangi nanga baram yotsam shapodalar qochar edi sen olisa men olista begonamiz sen diyor armonlarga do'stinga bir yonamiz sen diyor barakalla rahmat gap bo'lish mumkin emas xo'p demak Shahrinoza Azizbek va birinchi ishtirokchimiz ismlari kim edi Muhayyo endi ovoz beramiz Marjonga marhamat Muhayyo Shahrinoza va Azizbek kimning ovozi ko'p bo'lsa o'sha g'olib bo'ladi marhamat Muhayyo xonga guldiroz qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab ovoz beramiz birinchi ishtirokchi endi esa Shahrinozani qo'llab-quvvatlaymiz oxirgi yigitimiz ismlari Azizbek Azizbekka ovozinglar voh bir ovozdan Azizbek jonli ijro tanlovimizni g'olibi bo'ldi. Men qo'limdagi esdalik sovg'alarni Coca-Cola kompaniyasidan Shahrinoza va Muhayyoga bermoqchiman. Qani Muhayyo? Olqishlab turamiz. Marhamat Muhayyo va Shahrinoza. Mana bu sizga hamda g'olibimizga sovg'amizni ulashamiz. Azizbek uchun marhamat. Mening yurtim My Five telekanalidan va Coca-Cola'dan sovg'alarni olib kelishingizni so'raymiz. G'olibimiz Azizbek uchun marhamat, olqishlaringiz bilan. Ey,
qo'shiq aytmabman-da, shuncha sovg'a bilan qaytardim. Men bundan ko'p narsa bilan qaytaman, chamadonim ichida kiyimlarim, eski tuski narsalar. Qani Azbek? Mana Azbek, ko'tara olasizmi? Mana bu katta ryukzak sizga My Five dan. Mana bular esa Coca-Cola dan. Parvez aka, hozir bu sovg'alardan keyin hammani qo'shiq kuylagisi kelib qoldi menimcha, to'g'rimi? Eshitasizmi? Bizga qop ketdik deyshotdi. Davom etamiz. Bittagina shu o'yin bilan to'xtab qolmaymiz. Hozir dasturimiz ketma-ketligi juda ham zo'r sovg'alar, zo'r o'yinlar va katta-katta narsalar sizlarni kutadi. Uzoqlashmasak bo'ldi. Aktiv bo'lamiz, yanada kuchliroq ruhiyatda bo'lamiz. Sizlarni estradamizni yorqin yulduzlari kutib turibdi. Kuchliroq bo'lmasanglar, mana bunaqa jimjit bo'lib qolsanglar, qanaqa qilib davom etamiz? Serial mavzusiga yana qaytamiz, to'xtab qolmadik. Xo'p, shou o'tkazar ekanmiz yana sizlar bilan. Yana sovg'alarimiz sizlarni kutmoqda. Muzaffar Nuriddinov bizga yordam beradilar, Muzaffar aka. Marhamat. Azizlar, bugun shouda juda ham chiroyli antiqa o'yinlar bo'lyapti. Kim sovg'ani yoqtirmaydi? Ha, hamma yoqtiradi. Kim sovg'ani yoqtiradi? Siz orangizda xuddi shu sovg'alarning egasi bo'lish mumkin kimdir? Keling shunga harakat qilaylik. Hozir shou o'yinimizda eng chiroyli antiqa o'yin bor. Shu o'yinni bajaramiz. Bizga oringlardan ikkita chaqqon yoshi kattalardan kerak, ha? Yoshi kattalardan kerak. Kim chiqadi? Kim? Hop. Marhamat. Mana shu opani Nodirbek, ha. Aylanib sekin olib keling. Ikkinchilari, mana qo'llarini ko'tarib turibdilar Nodirbek. Qo'llari yashil. Yashil kiyimda. Ha, shularni olib chiqing. Olib chiqing. Xafagarchilik bo'lmasin, ikkita shartimizni bajaruvchilar bor, ikkita. Uchta emas, ikkita. Ha. Marhamat. Hozir shartimizni bajarishdan oldin Coca-Cola kompaniyasining salqin ichimligi Coca-Cola'ni mana shu sizni qarshingizga qo'yamiz. Ikkita tomondan ishtirokchi chiqib keladi va ikkita ishtirokchi qaysi biri men 10 gacha sanayman. Sizlar bilan birgalashib 10 gacha sanayman. Kim ko'p icharkin? Yoqtimi sizlarga? Nimaga qarab turibsizlar? Chalinglar qarsa. Ishtirokchilarimiz qani ishtirokchilarimiz? Agar kimda kim g'olib bo'lsa, o'zimizning eng zo'r sovg'alarimizni ana o'shalarga tortiq etamiz. Bugun hech kim hech qachon xafa bo'lib ketmaydi, sovg'asiz ketmaydi. Qo'ldan kelgancha hammani sovg'a bilan ta'minlashga harakat qilamiz. Lekin ishtirokchilar bo'lish shart. Marhamat, keling. Qani ular? Kelishaptimi? Ikkitalari qani? Keling. Voy, qarsay! Mardon maydonga chiqayotganlarni qarang, kuzating. Xo'p, sumkangizni qo'yib qo'yasiz. Sal yengilroq bo'ling. Sport bilan shug'ullanganmisizlar? Ha? Yo, faqat yeb ichishmi? Yo'q, ha? Xo'p, endi hozir 10 gacha sanayman. Shartimiz shunday. 10 gacha sanayman. 10 dishim bilan darhol to'xtatasizlar. Tushundinglarmi? Mana shu qopqoqlarni ochasizlar. Yo, bitta ochasiz, ichurasiz. Ha, Mamitga sig'guncha ichasiz. Agar kim ko'p Coca-Cola'ni ichsa, kimda kam qolgan bo'lsa, ana o'sha g'olib bo'ladi o'yinimizda. Kelishdikmi? Tayyormisizlar? Tayyormisiz? Tayyor. Va eng muhimi sog'liq, shuning uchun jash shoshmaymiz, ha? Shoshma, yo'q, qo'yib qo'ying.
Hali boshlanmadi. Ma'lum bo'lsin. Xo'p. Buyruq beraman. 10 gacha sanaymiz. Tayyormisizlar? Boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 Yana harakat qiling. Ha, yordamlashib turishingiz. Ha, qarsi. U patishga turmaysizlarmi? 7 Yana bitta 7 Ana da davay. Ha 8 9 Ketyapti. 10 10 Bitta qarshi bo'lsa. Oh, mana. Ey qoyli. Kimda kam qopdi? Endi bitta narsa qilamiz Muzaffar aka. Mana bu tomonda kam qolgan, to'g'rimi? Ha. Lekin eng ko'p to'kilgan ham bu tomonda. Hammasini ichmadilar. Shuning uchun shunisi ham bor, mana bu yoqda qupquruq. Siz yarmini to'kib oldingiz, ha? Shuning uchun keling durrang qilsak. Nima deysizlar? Gap bo'lishi mumkin emas. Sovg'alarimiz ulashamiz. Sovg'alar, marhamat, marhamat. Sovg'alarni, eng zo'r chiroyli sovg'alar Men yurtim telekanali nomidan hamda Coca-Cola kompaniyasi nomidan. Mana shu sovg'alar albatta sizlar uchun. Bitta guldiroq qarsagilarni qator ochalinglar. Minnatdorlik izhor etamiz. Kuzatib qo'yamiz. Va yordamchilarimizdan ham mana shu jihozlarni, rekvizitlarni olib chiqishlariga ko'mak berishlarini iltimos qilamiz hamda davom etamiz. Muzaffar aka, sizga katta rahmat. Arzimaydilar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar, hamisha yutib yuringlar. Hozir jonli ijro loyihasida yuqorida ko'rdingiz. Hamma qizlarimiz faqat bir ijodkorning repertuaridan qo'shiqlarni kuylashdi va bugun u trendda sahnamizni qalbiyle egallagan, qalbingizdan esa chuqur joy egallagan ijodkorni mana shu sahnaga taklif etamiz. Buxoroliklar va Buxoro mehmonlari uchun Dilnoza Hakimova kuylaydi. Marhamat. Assalomu alaykum joniklar. Buxoro barchalarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Birga qo'shiq kuylaymizmi? Tayyormisizlar? Unda ketdik. Barchani qo'llarini ko'rvaman. Hammaga sog'inchli salom. Ketdik. Agar so'rasalar mendan u haqida, yuzimda paydo bo'ladi tabassum. Odamlar kelib ketar ekan albatta. Sorasalar mendan u haqida yuzimda paydo bo'ladi tabassum munosabatlar bo'lar ekan ko'p marta lekin u bilan bo'lsa boshqa mavzu tabassumni to'xtatish qiyin u haqida mendan sorasalar so'zlarda o'xshatish qiyin agar ko'zlarimni ko'rmasalar sevgini uchratish qiyin bo'ladi har xil zo'r narsalar uzoq kecha yetib bormasalar kechir unutib tormasullar to'xtata olmaydi hech ishga ko'milgan binolar esda qolmaydi hech birga ko'rilgan kinolar tuyg'ularing sog'inchlarda qayta yangi bo'lar bu dunyo chinakim sevgi bilan rangga to'lar agar so'rasalar mendan u haqida yuzimda paydo bo'ladi tabassum odamlar kelib ketar ekan albatta lekin ularga hech ham o'xshamas u agar so'rasalar mendan u haqida yuzimda paydo bo'ladi tabassum munosabatlar bo'lar ekan ko'p marta lekin u bilan bo'lsa boshqa mavzu
Yuragim bora bora qilib yana Kelmaysan jongina makin nega Kutaman seni tinma yo'l qarab Uydagi suratini erkalab Eforin qidiraman har tarafdan O'tsang bo'lmaydimi uy tarafdan Sog'ina, sog'ina, sog'ina kutaman Kutaveraman Olislardan nigohin ko'rsam ham mayli Vujudimni titroq tinmay o'rtaydi Xudo haqqi kelgan edim mos kelmasang yuragim to'xtaydi Yomani daydi, daydi yorim Hayolida nimalar dur borim Selama layli, layli yorim Молодец, Боля. Ақшам ұтынлар, Керчедім бедар, Язу бахарда, Сәнсіз нә гүлзар. Қойдым яр, Бұхара. Рахмат, көте көн дом етамыз, Шоқ құшқыларымыз сілі өтін. Hey
چرایلی بوله برخسگی چلگن لگه الله خدا رحمت کاته کن ساو بولیله رحمت کاته بی تکرار آواز ساخ بسه دلناز حکیم و و موجزه رقص انسامبله من شو روخیت و کیفیت دوام ایتماز خب سیزلرنه بای وعده قلگنمز دی کت مکت لیکت سرپریزلر کتماخته و خوزر سخنگه اوزبیک شو بیزنس یلدوزه شاهروخ خان السلام علیکم عزیز دوستان یخشی مسیلر سیلر بیلن کورشگانیمیزدن بی‌نهایت خورسندمیز و سیزلرگه این سیویملی این گوزل قوشیقلریمیزنی پیلاب قویدیک Ruxsatingiz bilan biz boshlaymiz. Ketdik. E'tiboringiz uchun
Hozir men mana shu yulduzchalarni ko'rdim. U orqada ham yondirishdi. Agar bayram bayramday bo'lsin, kelinglar, hammamiz shu chiroqlarni yoqamiz. Hammamiz chiroqlarni yoqamiz. Qani qanday go'zal manzara. Mana shu chiroqlarni yoqqan odamlarning uyida har doim bayramlar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Doim baxtli bo'linglik. Mana shunaqangi go'zal diyorda, shunaqangi go'zal bayramlarda doim billa qatnashinglik. Ketdik aziz do'stlar, rahmat sizlarga kattakon.
E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan ko'rishganimizdan juda ham xursand bo'ldik. Bayram muborak bo'lsin. Shohruxxon janoblari, olqishlab qo'yamiz. Davom etamiz. Yana bir bor mana shu loyihamizni tashkilotchilari Coca-Cola va My5 telekanaliga chuqur minnatdorlik bildiramiz. Shuningdek, My5 telekanalining 10 yilligini tashkil etishda amaliy yordam bergani uchun Buxoro viloyat hokimligiga, viloyatning madaniy meros boshqarmasiga, madaniyat boshqarmasiga, viloyat ichki ishlar va milliy gvardiya boshqarmalariga, viloyatning sog'liqni saqlash va favqulodda vaziyatlar boshqarmalariga, shuningdek Buxoro hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatiga, axborot ko'magi uchun bizga yaqindan yordam bergan Istiqlol TV telekanaliga va albatta Coca-Cola-ga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Mening yurtim telekanali 10 yoshda mana shu yillar davomida birga bo'lganingizdan benihoyat mamnunmiz va yana uzoq yillar biz bilan bo'lishingizga ishonamiz. Buning uchun doim harakatda va izlanishdamiz. Sizlar uchun yangidan yangi loyihalarni tayyorlashdan aslo charchamaymiz. Ushbu oqshom tashkil etgan mening yurtimni barchamiz uchun shunday ajoyib maskanga aylantirgan barchaga rahmat. Kanalimizni yubiley bilan tabriklaymiz. Kelgusi 10 yil ilhomlantiruvchi va muvaffaqiyatli bo'lsin. Coca-Cola kompaniyasiga hamkorlik va bugungi tadbirga qo'shgan hissasi uchun minnatdorchilik bildiramiz. Coca-Cola va My5 bilan yozni zavqli o'tkazing. Bugun 21 mingta odam qatnashmoqda biz bilan bayramda. Hammani nastroyeniyasi juda ham zo'r, kayfiyati juda ham zo'r. Shuncha muxlislar bilan ko'rishdik. Shunaqangi go'zal bayramdamiz. Hammamiz turgan joyimizda mazza qilishimiz mumkin. O'rta Osiyoning eng nomdor DJ'i DJ Nemati. Uchrashguncha. Ochiq osmon ostida diskoteka ketdi. I know you want me, you know I want you, don't I?